Shahzodaning turmush o'rtog'i Ravshan Yo'ldoshev vafot etdi. Nihol mukofoti sovrindori Lola Yo'ldoshevaning otasi Tarona Records kompaniyasi ta'sischisi Ravshan Yo'ldoshev bugun 30-mart kuni vafot etdi. Bu haqida Qalampir.uz manbasi xabar bermoqda. Manbaning xabar berishicha, Ravshan Yo'ldoshev yurak xurujidan vafot etgan. Ravshan Yo'ldoshev 5 farzandning otasi edi. Uning birinchi turmushidan 3 qizi va 1 o'g'li. Xonanda Shahzoda bilan turmushidan esa 1 o'g'li bor. Ma'lumotlarga qaraganda, Ravshan Yo'ldoshevning 9 farzandi Lola Yo'ldosheva ayni vaqtda Rossiyada. Kanalimiz a'zolari nomidan Ravshan Yo'ldoshevning oila a'zolari va yaqinlariga hamdardlik bildiramiz.